Sana. Ha, 2000 bo'lib qolibman. Chiqib ketaman man. Aka, shunaqa ketaveraman man. Yakshanba kuni chopilsin, dushanba kuni qo'shilsin. Ey, og'a, Boshqalar yig'lamasligi uchun. Gildiyasi tozalayotganda ham meni ham qo'shib olasizmi? Da, gildiyada aka, kamida baribir kamida bir 15 tacha odam chopiladi, 15 ta 20 tacha. Ha. Voy, Ha, nima gap, nima gaplar original ishda bo'lyaptimi dedi. Da, normal, aka, mani ham qo'shasizmi gildiyaga dedi. Alling. Bitta joy bor, bolalar. ikkita aka, ikkita ekan. Bir ikkita 49 ta o'tir. Undan chiqib ketdi. Bechora mani chiqazib yubormasin deb vaqtida chiqmadi. Sizga mani qo'shing dedi. Yakshanba harakat qilamiz. Menda dedi Rustam tog'a. Menikini ko'rib bering. Man ko'rmadim. E, Nur menga stream snayperlik qilmoqchi edi. Nur qani? Nur qani, Nur? Блин, Nur qani? Aka, nimaga tushib ketdingiz? 60 bo'lib qolibsiz. Keyin. Kecha 58 ediz-u. Bugun 500 plyus qilamiz-ku. O, aytaman. Nechiga chiqa olishimiz bugun? Shas. 27 ming qiladigan bo'lsak, 50. A, boshqa hakkida qilyapsizmi? Mani qo'shing. That's certainly a good Mani reason. iltimos. Where's the food? Mana The shu. girl. Блин, ovozim o'zimga qaytyapti. Mana shu o'yindan keyin, короче, 33 kim edi bu 33? Ichidagiga qarang, Ozarbayjon bo'lsa. mamiga qarang. Время для шоу. Qarang, 33. Я просто keldim. Mana shu o'yindan keyin kod komanda qilaman. Gildiyaga qo'shilmoqchi bo'lganlar Meni qo'shing aka, meni gildiyaga qo'shing. kiradi. Phoenix Gangsterman. Tanidingizmi deydi. Это твоя королевская битва. Tanidim, tanidim. Kod komanda qilmoqchi edim. Aka, meni gildiyaga qo'shing. Chiqarib oldi. Qilinadi gildiyaga. Идем к торговому автомату. Принято. Hech tushmadim. Ajralmang, ajralmang MVP. Biz bilan tushing. Bu katta stream sniperlar bor. Ha, Ko'ramiz aka siz deyishyapti. Do I have a plan? Ket. I'll Mani figure it out. qo'shing iltimos deyapti Alina. Kod komanda ochaman. Undan keyin chiqib ikkita odam gildiyaga qo'shaman keyin. Брат, men bilan o'ynang, nomim O'zbek Qirol. Agar aktiv narxi qancha? Bilmayman, sotmayman degan. Soft 444. Assalomu alaykum. Qandaysiz dedi. Normal, normal. Va alaykum salom. Взял оружие. А сразу же bitta paret bor, хорош. Voydo, bitta topdim. Aka, ikkinchisini topdim. Assalomu alaykum dedi. Va alaykum assalom, Alimchik. Aka, televizorda ko'ryapman dedi. Реально? Ali Shayxni taniysizmi? Uncha streamlarni ko'rmaganman, lekin shu yaqin orada ko'p eshityapman Ali Shayx deganini. Bu yoqqa keling. Men Streamlarni lekin ko'rmaganman. подарка kerakmi, aka? Shu yaqin orada ko'p eshityapman. Aka, подарка Tanishib kerak. olamiz. Подарка kerak. Ha. Kerak. O, barit, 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 barit. Bering baritni. O'q qani buni, o'q qani? Bu yoqqa keling. Yana ko'p bo'lyapti. Mana. Тут есть ресурсы. Endi har kuni Bermuda tushsa nimasiga tushasizmi? Ko'rmayman qo'shilishga deydi. A, брат, mani qo'shing. Aka, Regionga qanaqa qilib chiqdingiz deydi. Просто так ko'p o'ynadim, yaxshiroq o'ynadim, o'shaning uchun chiqdim.